Hurmatli kanalimiz obunachilari, bugun men sizning e'tiboringizga burch belgilari omadli yoki omadli bo'lishlari uchun nima qilishlari kerak? Nima uchun ba'zi odamlar omadli yoki omadli bo'lishadi va ba'zi odamlar buning uchun ko'p harakat qilishlari kerak? Fikrlashga e'tibor bering. Bizning fikrlarimiz, bizning harakatlarimiz va reaksiyalarimiz haqiqatdir. Hamma narsa bir-biri bilan fikr iplari bilan bog'langan. Bizning fikrlarimiz bizni xohlagan yoki intilayotgan narsaga olib boradi. Tajriba uchun 5 yoki 10 daqiqa salbiy fikrlashni sinab ko'ring va men sizga 100% ishonch bilan ayta olamanki, sizning holatingiz tushkunlikka tushadi. Bunday tushkun holatda siz albatta hech qanday omad yoki omadni ko'rmaysiz. Ko'pchilik omad martlarga kulib turadi degan maqolni eshitgan. Endi doimo omadli yoki omadli odamni tasavvur qiling. U albatta ruhiy tushkunlik holatida emas. Uning fikrlashi shunday sozlanganki, uning fikrlari ijobiy bo'lib, unga quvonch, ishonch, g'urur va boshqa ko'plab yoqimli his-tuyg'ularni olib keladi. Agar siz fikringizni shunday qayta sozlasangiz, hissiy holatingiz ko'tariladi. Men shuni aytmoqchimanki, siz nafaqat ijobiy fikr yuritishingiz kerak. Bu albatta yaxshi, lekin yetarli emas. Siz shunchaki o'ylagan narsangizga ishonishingiz kerak. Bu haqida o'ylashning o'zi yetarli emas. Siz o'ylagan narsangizga aniq ishonishingiz kerak. Sizga kichik bir misol keltiraman. Yuqorida aytib o'tilganidek, fikrlar harakat va reaksiyadir. Keling bir odamni olaylik. Aytaylik, u Haydar. Doimo omadsizlik haqida o'ylaydi. U hayotda omadsizdir. Agar shunday o'ylasa, butun umri shunday bo'ladi. Bu bizning fikrlashimizga qarshi kurashdir. Keling, mashhur basketbolchini olaylik. Uning butun faoliyati 70% muvaffaqiyatsizlikdan iboratdir va atigi 30% muvaffaqiyatdan iborat. Va endi o'zingiz o'ylab ko'ring, agar bu basketbolchi Haydar kabi o'ylaganida, u shubhasiz dunyodagi eng mashhur o'yinchi bo'lib chiqmagan bo'lar edi. Fikringizni o'zgarting. Shunda omad sizga o'zgaradi. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.